the pronoun 33-й савол. They can do all they want. The decision is nimadir qo'yishimiz kerak. Ya'ni ular xohlaganini qilishadi. Chunki qaror ularniki. Xo'sh, juda ham ta'sirli so'zlar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, mayli. Deya chiqib ketadi, ularning bo'lib qoladi, zem ularga bo'lib qoladi, zey ular bo'ladi. A javobimiz theirs ularniki bo'ladi as qo'shimchasi qo'shilganligi uchun. To'g'ri javobimiz A.